Moskvadagi migrantlar diqqatiga ishonchli va huquqiy ro'yxatdan o'tgan xizmatlarni taklif qilamiz. Bu xizmatlarga Moskvadan Qozog'istonga faqat va faqat yengil avtomobillarda malakali ayol haydovchilar hamrohligida borib kelish kiradi. Siz manzilga borib kelishni ixtiyor etgan yengil va yangi avtomobillarda siz uchun barcha qulayliklar mavjud. Mazkur xizmatlar sizni qiziqtirsa, u holda ekraningizda namoyon bo'lgan telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan haddoyimgiday yana o'zining sizga yoqadigan va sizni qiziqtiradigan mavzularingizda siz sevgan ardog'ingizdagi kanal to'rpa olam. Hozirgi sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga mavzu sarlavhasidan sizga ma'lum bo'lgan edik, shu kungacha tarixda qonli iz qoldirgan tungi janglardagi qurbonlar, ya'ni tungi qirg'inlar haqidagi bir-birini umuman takrorlamaydigan ma'lumotlarni taqdim etamiz. Marhamat, tarix yana sizga muntazir. Tarixiy qo'lyozmalardan bizga ma'lumki, Atseklar tomonidan 1325-yilda hozirgi Meksikaning poytaxti sanalmish Mexiko shahri o'rnida asos solingan shahar Tenochtitlanning aholisining umumiy soni taxminan 1 million kishini tashkil qilgan. Mazkur shahar davlat 1520-yilning 1-iyul kuni ispaniyalik konkistadorlar rahbari Hernan Cortes tomonidan butunlay vayron qilingan va tarixdan qonli tarzda o'chirib tashlangan. Ushbu kun aniqrog'i Tenochtitlanning vayron qilinishi tarix zarvaraqlarida qayg'u kechasi nomiyla tilga olinadi. Endi fakt. Qayg'u kechasi 1520-yilning 30-iyun kunidan 1-iyul kuniga o'tar kechasi sodir bo'lgan bo'lib, ushbu tunda ispaniyalik konkistadorlar Hernan Cortes boshchiligida afsonaviy va juda boy Tenochtitlan shahriga bostirib kiradi. Biroq ularning hujumi mazkur shahar aholisining asosini tashkil etuvchi Atseklar tomonidan bartaraf etiladi. Qayg'u kechasi haqidagi Hernan Cortesning Ispaniya qiroli Karl V-ga yozgan maktubi bugungi kunda Vatikan arxivida saqlanadi. Undagi Hernan Cortesning yozuvlariga ko'ra, o'sha qonli tunda Tenochtitlanga bostirib kirgan konkistadorlardan 2150 nafari qurbon bo'lgan. Biroq shu joyga e'tibor bering, Hernan Cortes Ispaniya qiroli Karl V-ga noto'g'ri, aniqroq aytadigan bo'lsak, yolg'on ma'lumot bergan. Bu jangda konkistadorlarga ruhiy ko'mak bergan ruhoniy Francisco Lopez de Gomara'ning qaydlariga ko'ra, qayg'u kechasida Tenochtitlanga hujum qilgan bosqinchi ispanlar tomonidan, diqqat qilamiz, 4450 nafar kishi qurbon bo'lgan. Hernan Cortes qirolning g'azabiga duchor bo'lishidan qo'rqib, o'z maktubida qurbonlar sonini kamaytirib yozgan. Eslatib o'tamiz, qayg'u kechasi deya nom olgan ushbu qirg'in oqibatida Atseklar tomonidan qancha kishi qurbon bo'lgani haligacha noma'lum. Ammo shunisi aniqki, ispanlar o'sha kuni Tenochtitlanni qo'lga ololgan emas. Tarixda yana bir shunday qonli iz qoldirgan tunlardan biri, buni eshitgan bo'lsangiz kerak. 1572-yilning 23-avgustidan o'tar kechasi Fransiya qiroli Karl 9-chi va uning onasi Yekaterina Medici tomonidan uyushtirilgan Varfolomey kechasi sanaladi. Bu kun, ya'ni 1572-yilning 23-avgust kuni kechasi Fransiya poytaxti Parij ko'chalari qonga to'ladi. Bunga esa asosiy sabab Parijdagi katoliklarning protestantlarni uylariga bostirib kirib, tunda ularni ommaviy qirg'in qilishi edi. Endi har doimgidek fakt. 1572-yilning 23-avgust kuni hali oy chiqmasdan oldin Qirol Karl 9-ning onasi Yekaterina Medici o'zining va saroy ahlining katolik ekanligidan foydalanib, butun Parijlik katoliklarni ushbu qadimiy shaharda asrlar davomida istiqomat qilib kelayotgan protestantlarga qarshi oyoqqa turg'azadi. Bu esa aynan shu kuni tunda, ya'ni 1572-yilning 23-avgust kuni tunda barcha Parijlik katoliklarning protestantlarni uylariga bostirib kirib, hatto chaqaloqlarni ham qirg'in qilishlariga olib keladi. Tarixiy qo'lyozmalarga asoslanadigan bo'lsak, o'sha qonli tunda birgina Parijning o'zidan 2000 dan ortiq protestantlar qirib tashlangan. Tushunarliroq qilib aytganda, ommaviy tarzda vahshiylarcha o'ldirilgan. Butun bir Fransiyadan esa Varfolomey kechasi 30 mingdan ortiq protestantlar qurbon bo'lgan. O'sha Varfolomey kechasi haqida mashhur yozuvchi Aleksandr Juma o'zining qirolicha Margo romanida shunday satrlar yozib qoldirgan. Bu tun parijliklar xuddi quturgan va ko'zi qonga to'lgan och bo'rilarga o'xshardi. Ular hech kimga quloq solmasdan protestantlarni uylaridan ko'chaga olib chiqib, o'z uylari oldida vahshiylarcha o'ldirardi. Shahar ko'chalaridan qo'llarida qilich va pichoq ushlab yugurardi.
qilayotgan bu qonxo'r kishilarning oyoqlari ham qonga to'la edi. Bu kunni tarix hech qachon, ha, hech qachon unutmasa kerak. Mana Aleksandr Dyumaning Varfolomey kechasi haqida yozgan gaplari. Bundan ma'lum bo'ladiki, Varfolomey kechasi o'z davrining eng qonli tunlar ro'yxatida oldingi o'rinda qayd qilinadi. Umid qilamizki, mavzuni aniq va tushunarli tarzda bayon qila oldik. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz bilgan va bilmagan tarixiy ma'lumotlar hali oldinda.